İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Opa, sizni xafa qilmadim mı? Ne günah deyipsen? Bilmadım. Kelganimdan beri kayfiyatingiz yok. Xuddi men sizni hayotingizga halal berayotgandek men. Yo'q. Bu nima deganing? Nega xalaqit berasan? Qaytanga juda ham xursand bo'ldim. Kamron kelamiz erikib, yolg'izlanib qolgandik. Aniqmi, opa? Ketishim kerak bo'lsa ayting. Dadamga o'zim tushuntiraman. Yo'q, hammasi joyida. Bunaqa gaplarni boshqa o'zingga olma. Ozgina o'zimni muammolarim bilan siqilib qolyapman shekilli. Opa, pochchamni nima qilmoqchisiz? Ularni qamoqdan chiqarmaysizmi? Sen bu gapni qayerdan olding? Kecha oyim bilan telefonda gaplashayotganingizda eshitib qoldim. Hali gap poylab yuribsanmi? Yo'q, shunchaki tasodifan bo'lib qoldi. Umuman olganda, buning nima ahamiyati bor? Shunchaki so'rayapman. Pochcham bilan orangiz yaxshi emas. Bilmayman, bilmadim. Yaxshisi sen bu narsalarga ahamiyat berma. O'ylab oxiriga yetolmaysan. Boshingni og'ritganing qoladi. Opa, mendan biror yordam kerak bo'lsa ayting. Rahmat uka, rahmat. Boringa shukr. Kechirasiz. Joning sog' bo'lsin. Voy, oyjon, bu yerda nima qilyapsiz? O'tiribman. Yulduzni tomosha qilib. Bu uyni uyligi ham qolmadi. Yoshligimizda mahallamizda ikki qavatli uy bo'lardi. Hamma uchun zo'r uy edi. Eng badavlat, baxtli insonlar. Hamma o'sha insonlarga havas qilib, ikki qavatli uyim bo'lsin deb havas qilardi. Lekin qarigan saring tushunib borarkansan. Gap uyda emas. Uyda yashaydigan insonlarga bog'liq ekan. Ha u eri xotin bo'lsin. Ularning baxti bolalarda bo'ladi. Tushunyapsanmi shuni? Men esa baxtimni yo'qotib qo'yibman. Alisherimni sog'inib ketdim. Oychon, ushlama qo'limni. Ol qo'lingni. Menga soxta mehribonchilik qilma. Oyjon, meni noto'g'ri tushundingiz. O'chir ovozingni, gapirma. Agar imkoni bo'lganida, birinchi bo'lib seni yo'q qilgan bo'lardim. Aslida o'zi hammasiga sen aybdorsan, bilasanmi? Biz esa go'zalni aybdor deb bechorani haydab yuribmiz. Hayf sendek qizga. Senga qaytib chiqma degan gaplarni gapiraverib charchadim. Bilasanmi? Sen surbetsan. Foydasi yo'q. Oye, oye, oye. Xo'p, menga qarang. Nimaga bordingiz? A? Nimaga keragi bor edi shuni? Nimaga bordingiz? Shunchaki o'zim. Nima bo'pti? Hol so'rab borsa bo'lmaydimi? Oye, qo'ysangchi. Siz hol so'rab hech qachon bormaysiz. Ish qilib, janjal qilib kelmadingizmi? Oye. Yo'q. Janjal qilmadim. Ular bilib qo'yish kerak edi. Biz nabiramiz, nabiramiz uchun shunday qilayotganimizni bilib qo'yishlari kerak. To'g'rimi, o'g'lim? Sendan so'rayapman.
یا که سین خلق هم گزل نده بیربسم نخواد که شون چه اشتن که این خم ارقستن لده گه اخشا بیربسم دلبر طور گپر اغلمزون دی قلمیده او اللقه چان اقلنه یغی بالگن آی من باشقه اون آده قید میمن عمومن قید میمن بندن خواتر آمه اگر آلدمدن چکب قاسه هم فقط بر نرسنه اویلشم ممکن اوندن قصد آلشنه باشقه کش نرسه راستت یبسن مغلم بونگه ایشان چین کامل ما یا کی جخل ده منگه وعده بر یبسن ما یاق آیه منی یورگمده که زیبگم اللقه چان کچلی نفرت که ایلن قولگم من شونچه که بونه چشمه اوزم ما بیکارگه قینگه نکم من اصلا ده آنه او منگه کرگم از اگر اونه قیتر بولگن تقدرنده اونگه عذاب بیرش اچون قینش اچون قیتر بولگن بولردن و نخواید Menimcha, anchadan beri bizni qiynayotgan muammodan qutuldik. Ish qilib, aynib qolmagin o'g'lim. Nima bo'lganda ham shu qaroringda turgin. Bering. Bering ichkariga yotqizib chiqay. Voy, bering. Voy, tavba qildim. To'xtasiz-chi. Voy, bersiz-chi. Voy, sizdan yaxshi ushlasam kerak. Hozir. Ha, nega unaq qarayapsan? Bugun g'olib oldiga borgandim. Xo'p, uni aytding? Yo'q. Nima bo'lganini aytmadi. U yana o'sha Gulnoraga yopishibdi. Hali ham u aqlini yig'ib olmabdimi? Sanam ham Gulnora bilan uchrashib yurganini bilib, shunga qaysarlik qilyapti. Shuning uchun kafeni yopgan ekanda. Yo, men bir narsaga tushunmayapman. G'olib kimayli? Nega Gulnora g'olibni yoniga keladi? A? U suyg'oy ham Alisher qamalib ketgandan keyin nima endi? Ukamga yopishyaptimi? Menimcha unaqa bo'lmasa kerak. Gulnora Alisherni jonidan ortiq yaxshi ko'radi-ku. Tag'inam bilmadim. Yes, sevmay bo'lsin. Sevganda qutqarardi. Axir o'zing aytding-ku. O'sha go'zaldan qutulish uchun qilyapti deb. Hammasi bir go'r, dadasi, hammasi. G'olib ozodlikka chiqqani bilan yana Gulnorani deydimi deymanda. Bu esa bizga yana muammo bo'ladi. Chunki Sanam buni bilsa, tan olmaydi, shuni tushunyapsizmi? Hech qachon tan olmaydi. Bu safar u bizni aniq ko'chada qoldiradi. Yaxshimisan? Yaxshi. Nima, sovuq qotyapsanmi? Ustinga biror narsa olib chiqaymi? Kerak emas. Nega unda qaltirayapsan? Senga nima? Bor uxlamaysanmi, tinch qo'y meni? Nega jahl qilasan? Men seni o'ylab gapiryapman. O'ylama meni. Keragi yo'q. Men hech kimga muhtoj emasman. Tunu kuni unaqa gapirmayotganding. Bas qil. Hozir asabim buzilib turibdi. Ket. Ket dedim. Meni senga sovg'am bor. Bu nima? Bu hozir sen sog'inib qumsayotgan narsa. Bu seni barcha azoblaringdan forig' qiladi. Esini yeganmisan? Men hech qachon bunaqa narsa qabul qilmaganman. Bilaman. Aytdim-ku. Men hammani surishtirib, hammani bilib kelganman bu xonadonga. Sen doriga o'rganib qolganingga ancha bo'lgan, lekin bu undan sal kuchliroq. Nima qilay? Sen iste'mol qiladiganingdan topa olmadim. Bu endi sal boshqacharoq. Sinab ko'rasam, mazza qilasa. Istasang uzmir qo'yaman. Yo'q. Yo'qol dedim senga. Ko'zimga ko'rinma. Bunaqa isqirtligini boshqasiga qilasan.
Seni bu kılıklarını dedemge aytı beraman, düşün değil mi? Mahlu ayta kal. Men ise bunu uzun iltimas kıganını aytı beraman. Menge alıp gelişti değil mi? Hay menge kara gelginde. Sekin, men sen bilen cancal kılış üçün çıkmadım. Azablanganını korup yordam bir mahçı buldum halas. Şun çeki, dostlaşmakçı mı? Eğer yok desen uzun bilesen. Bana bunu kaldıramam. Haklasın, işlet. Haklasın, taşla bir bar. Senin için hap geldim. Böyle. Uzun sabır belki. Vay ha. Tunu bilen mi cek okmadım. Nima qilishni o'yladim. Mana, go'zal sekin asta uzoqlashayotgan ekan-ku. Yo'q. Teskarisi bo'ldi. Kasal bo'lganiga qaynona qaynotamni rahma kelib uyda olib qoldi. Rostdan bolasidan ajralibdimi? Ha, ajralgan. Bechora. O'zi bola unga kerak emasdi, xo'pmi? Dardi xayoli faqat Alisher ekan. Unday dema. Mana senam nafratlangan odamingdan ko'rgan farzandingni yuvib tarab, ko'z qorachig'ingdek asrayapsan-ku. Bo'pti, bularni qo'y. Meni ich-ichimdan savollar qiynayapti. Bir tomondan bolam. Endi ikkinchi tomondan o'zimni taqdirimni o'ylab, go'zalning ketishini kutsam-u, yana bir tomondan ota-onasiga rahmim kelyapti. Bilasanmi Lola nima? Judayam vijdonsizlik qilyapmanmi deb o'ylayapman. Yo'q, sen yana boshladingmi ko'ngil bo'shlik qilishni? Ko'ngil bo'shlik emas bu. Haqiqatni aytyapman. Aytma haqiqatni. Senda faqat o'zingni haqiqating bo'lsin. Eringni qaytarib olish. Boshqasi bir pul. Hozir sen o'zingni ko'nglingga qarab ish qil o'rtoqjon desam, ertaga Alisherni chiqarib qo'yasan-da, go'zal bilan birga bo'lsa, yana menga ko'z yosh to'kib kelib o'tirasan. Ondan ko'ra jimgina o'tir, sabr qil. Go'zalni o'zi kechib ketadi Alisherdan. Chunki u Alisherni juda ham qattiq sevadi. Sendan ham kuchli sevadi menimcha. Bu nima degani? Rostini aytayapman, o'rtoqjon. U Alisher uchun hamma narsadan kechadi. To'g'ri, sen ham kechding, lekin ularni mavzusi boshqa. Bas qil. Indamasam, go'zal tomonga o'tib ketasan sen ham. Yo'q, unday emas. Shunchaki u baribir ketadi degan ma'noda aytdim. Bu o'yinlarni oxiri bormi o'zi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'xtang singlim. Labbay opa. Qizim qayerga chiqdi? Ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Uni topishimiz kerak. Xo'p, u bu joyga hovliga chiqqandir. Hovlida yo'q, hamma yoqni qarab chiqdim. Qachon kirgandingiz xonaga? Yarim soatdan oshdi. Nonushta qilay deb ko'chaga chiqqandim. Qaytib kelsam xonada yo'q. Xo'p. Qayerga ham ketardi? Men hozir qoroldan so'rayman. Bo'la qoling, iltimos. Kel, yaxshi qilsan. Men ham seni chaqiraman deb turgandim. Gaplashib olishimiz kerak. Men ham sizda gapim bor. Go'zal. Dadam kelib ketganlardan keyin meni xalovatim yo'qoldi. Oyim toblari yo'q ekan. Shunaqa, birozgina toblari yo'q. Alisher aka, men hozir. Go'zal, meni eshit, iltimos. Men bu yerdan chiqishim kerak. Chiqmasam bo'lmaydi. Dadamni bilasan. Shundoq ham ahvollari og'ir. Endi oyim bilan ham muammo bo'lmasin deyapman. Men o'ylab ko'rdim. Ko'radiganimni ham ko'rdim. Juda rasvo hayot. Gulnora bilan gaplashgandim. Olib chiqsa ham mayli dedim. Lekin men bu yerdan chiqishim kerak. Hech bo'lmasa ota-onam uchun deyapman. Lekin u meni tushunmayapti. U menga shart qo'ydi. Chiqishingiz uchun mendan ketishingiz kerak ekanmi? Yo'q, haligi yo'q. Sendan ketishimni istayapti. Lekin men unga qarshilik qildim. Lekin u meni umuman eshitishni istamayapti. Oyoq tirab olgan o'zicha. Keyinchi. Siz nima dedingiz? Go'zal. Men ozodlikka chiqmasam bo'lmaydi. Bu bilan nima demoqchisiz?
aytmoqchi bo'lganim, oyim bilan dadamdan juda xavotir olyapman. Haligi men yolg'iz o'g'ilman. Menga ket demoqchimisiz? Qo'polroq qilib aytganda shuni aytmoqchi edim. Lekin bu vaqtincha men qamoqdan chiqib olay, go'zal qolgandan keyin yana gaplashamiz. Muhimi chiqib olay. Bilasan, men seni hech qachon kechmayman. Lekin hozir ayni vaqtda shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Hech bo'lmasa ozgina sabr qiling vaqtincha. Hech bo'lmasa deng. Iltimos, go'zal, Gulnorani aytganini qilib turaylik. O'zing bilasan uydagi vaziyatni. Shuning uchun hozir mendan kech. U nima desa bajar. Men chiqib olgandan keyin ko'ramiz nima qilishni. Xo'p, masalan. Yo'q. Nima? Yo'q dedim sizga. Go'zal, gap ota-onam haqida ketyapti. Menchi? Meni kim o'ylaydi? Go'zal, bu vaqtinchalik deyapman senga. Yo'q dedim sizga. Tushundingizmi? Yo'q. Dadajon, shoshmay turing. Men ham boray. Qayerga borasan? Go'zalni ko'rishga. O'sha yerga ketyapsizmi? Ha, o'sha yerga ketyapman. Lekin seni borishing shart emas. Nega axir? Top yo'q-ku, ko'rib kelardim. Menga qara. Hozir go'zal shundoq ham qiynalyapti. Hozir unga azgina asabbuzarlik ham ortiqchalik qiladi. Qisqasi, hozir sen bormay turganing yaxshi. Dadajon, siz menga ishonmayapsizmi? Iltimos, qizim. Men senga bormay tur dedim-ku. Sal o'ziga kelsin, keyin ko'rarmiz. Alo, ha Shahlo. Ha, hozir boryapman. Uydan chiqyapman. Nima, yo'q deganing nimasi? Qanaqasiga yo'q bo'ladi? Qayerga yo'q qoladi, jinnimisan? Jinnisin, hozir boraman. Dada, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlikmi, dada? Aka, qo'ng'iroq qilib oling. Qanaqa qo'ng'iroq? Hozirgina uchrashuvdan chiqding o'zi. Iltimos, aka. Bu juda ham zarur. Senga yo'q dedim. Aka, bir dona qo'ng'iroq deyapman, muammo emas-ku. Muammo, aka, muammo. Nima, sen bolalar bog'chasida yuribsanmi? Qamoqxonaligini unutib qo'yding shekilli. Shundoq ham o'zi ko'p uchrashuvga chiqyapsan. Buni sababi senga mudir alohida ruxsatnoma yozib bergani uchun, tushundingmi? Aks holda bunaqa erkin yura olmasding. Sarvariki qayerda? Uni boshqa xonaga ko'chirdik. Nega? Namuncha ko'p savol berasan. Nima, sendan so'rab ish qilamizmi? Senga boshqa xonada ish olib kelamiz. Alo, eshitaman. Alo, sanam yaxshimsan? Assalomu alaykum, o'g'il aka. Va alaykum assalom. O'zingiz tuzumisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Qayerdasan? Uyda edim. Men qara, zudlik bilan meni oldimga kelib ket. Tinchlikmi? Biror nima bo'ldimi? Nima? Meni oldimga kelishing uchun nimadir bo'lishi kerakmi? Yo'q, shunchaki xavotir olib so'radim. Hech narsa bo'lgani yo'q. Kelaver, gap bor, gaplashadigan. Yaxshi. Sizga biror nima olib boraymi? Yo'q, hech narsa kerak emas. O'zingki bo'ldi, tez kel. Xo'p. Bo'pti, tezlash. İslom? Ha, opa. Sen ketmadingmi hali? Yo'q, qayerga ketaman? Bugun o'qishing yo'qmi? Yo'q, opa, o'qishim yo'q. Ha, unda kamronga sen qarab tur, men ketyapman. Qayoqqa? Qamoqxonaga, pochchaning oldiga. Biz ham borsak bo'lmaydimi? Pochchamni ko'rgani ham bora olmadik. Boshqa safar borasan. Hozir bu shoshilinch. Keyin buni ustiga kamron uyda uxlab yotibdi. Uyg'onganidan keyin uni yuvintirib ovqatlantirasan, xo'pmi? Xo'p. Xavotir olmasdan bemalol borib kelavering. Yaxshi, keyin oyoq kiyimingni sudrab yurmagin. Ko'tarib yur. Alo.
Feruza, nima balo uxlab yotibsanmi? Ha, nima deysan menga? Soat necha bo'lib ketdi? Tursang bo'lmaydimi? Telefoningni ham ko'tarmaysan uning ustiga. Mana, ko'taryapman-ku. Javramasang-chi, ertalabdan. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik emas. Oyim bir geladugonalari bilan seni uyinga janjal qilgani ketdilar. Nima? Ising joydami? Qachon ketishdi? Nimaga bunga yo'l qo'yding? Hazillashdim, o'zingni bos. Hilola, telbamisan? Ha, shunaqa demasam uyg'onmayapsan-da. Yaramas, nima gap bo'lsa? Darrov kiyinda shifoxonaga bor. Qaysi shifoxonaga? Men senga manzilini tashiyman. Hozir ham o'sha yerda. Hamma deganing kim? Men u yerda nima qilaman? Go'zal, oyim, dadam. Hammalar o'sha yerdalar. Nima qilishingni o'sha yerda gaplashamiz, xo'p? Bo'pti, yaxshi. Bo'la qol, uxlab qolaman. Men yana qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Xo'p, bo'pti. Bo'pti. Ha, Shahlo, nima bo'ldi? Topildimi? Yo'q, topilmadi, dadasi. Nega bo'lmasam bu yerda turibsan? Nima qiling? Hamma yoqni qidirdik. Topilmayapti. Ey xudoy, men unga nima bo'ldi ekan? Vahima qilma, Farhod kelmaganmidi? Yo'q, men ko'rmadim. U olib ketgan bo'lishi ham mumkinmi? Har narsa bo'lishi mumkin, biz qayerdan bilamiz? Bilasan-ku, ahmoq bo'laman. Men boshqa narsadan qo'rqib turibman. Avvalam stressga tushgandi. Telbalardek bo'lib qolgandi, esingizdami? Yana o'sha holat takrorlanmayaptimikan? Ha, undan keyin davolanib chiqdi-ku. Bunaqa turgandan foyda yo'q. Chorasini izlashimiz kerak. Kimga qo'ng'iroq qilyapsiz? Farhodga. Jin ursin, ko'tarmayapti yaramas. Nima qilamiz, dadasi? Farhodni uyiga boramizmi? Yo'q, oldin shu yerlarni yaxshilab qaraylikchi. Hovliga chiqib qaradingmi? Ha, qaradim. Men o'zim yana bir qarab chiqaychi. Mana shu klinikani hovlisini yaxshi ko'rardim. Balki u bu joyda o'tirgandir. Hamshiralar hammayoqni bir-bir qidirib chiqishdi. Jahongir aka, assalomu alaykum. Keldingizmi? Va alaykum assalom. Xorg'in ko'rinasan. Aka, haligi jinnixonaga borib kelgandim. Xo'sh, nima bo'ldi? U yerda temir yo'q. Uni allaqachon ko'chirishibdi. Tushunmadim. Qayerga ko'chirishadi? Kim ko'chiradi? Axir bu ish bizga topshirilgan-ku. Bilmadim aka. Milisa kelib qamoqxonaga olib ketibdi. Qanaqa milisa olib ketadi? Seni toming joyidami? Ha, u ish bilan men shug'ullanaman-ku. Kim bilan uchrashding o'zi? Avval qabulxonaga, keyin mas'ul xodimlar bilan uchrashdim. Men bu yaramaslarga ko'rsatib qo'yaman. Ko'tarsang-chi. Qachon olib ketishibdi o'zi? Ertalab. Qaysi qamoqxonaga olib ketishganini so'radingmi? Aka, haligi... Birodar, ismingiz nima? Ha, xotirlamay ko'nikib ketasiz. Men ham boshida kelganda shunaqa hech kimga gapirmasdim. Sekin ko'nikib qoldim. Shu uchun tushing azincha gaplashib o'tiramiz. İsminizi aytasizmi? Tushing, bir gaplashib o'tiraylik. Hoppa. Kukku. Qalaysan? Krasavchik.
Onası kelinini körgeni barma değil mi? Yok hala, indi ketemen. Ahir, kelinin bizni bemarlıkımızda yalgızlatıp koymadı. Endi biz ham unga beytibar bo'lmasligimiz kerak, onasi. Eshitaman, Jahongir. Ustoz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Rahmat. O'zing tuzingmisan? Rahmat, ustoz, yaxshi. Nima gap? Ustoz, haligi xabaringiz bor. Temurni qamoqxonaga ko'chirish ishlarini men olib borayotgandim. Alisherni oldiga tushmasligi uchun. Xo'sh, xo'sh. Biron muammo chiqdimi? Menda-ku muammo chiqmadi. Lekin uni allaqachon ko'chirib qo'yishdi. Tushunmadim. Kim ko'chirib qo'yadi? Bilmayman. Hozir xabar topdik. Timur jinnixonada yo'q. Uni allaqachon olib chiqib ketishibdi. Hoy, kim qiladi bu ishni? Axir bu vazifa senga topshirilmaganmidi? Men ham shunga hayronman, ustoz. Hoy, nima deyapsan? Ish qilib, u haligi Alisher yotgan qamoqxonaga o'tkazilmabdimi? Voy o'lay. Afsuski shunday, ustoz. Shuning uchun sizga qo'ng'iroq qilyapman. Zudlik bilan qamoqxonaga birgalikda o'tib kelsak degandim. Mudir tanishingiz-ku. Uni ogohlantirib kelardik Alisher bilan Temurni dushmanligi haqida. Tushunarli. Yaxshi. Ko'ramiz. Sen hozir qamoqxonadagi vaziyatni bilib berchi? Aha, tushundim, ustoz. Bo'pti. Bo'pti. Xo'p. Nima bo'pti o'zi? Tinchlikmi? Ya tinchlik emasda. Temurni anu Alisher yotgan qamoqxonaga ko'chirishdi. Oy. Voy, o'sha qotilni ya. Shunday. Men qamoqxonaga borib gaplashib kelishim kerak. Alisherga endi ehtiyot bo'lmasak bo'lmaydi, onasi. To'g'ri. Undan ko'ra uni chiqarishni yo'lini qilishimiz kerak, dadasi. Qani endi iloji bo'lsa? A ko'nmayapti-ku mana bu kelinlaring. Ikkalasini ham ko'ndiramiz. Nima qilib bo'lsa ham ko'ndirishimiz shart, dadasi. Shirin ekan-a? Lekin juda ko'p yeb yubordim. Shirinlikni. Yuri? Semirib ketsam-chi? Keyin senga yoqmay qolsam nima bo'ladi? Yoqaverasiz. Qo'rqmasdan yeyvering, jonim. Men qara. Sen qanaqa xotin chiqding o'zi? Uyda bir yaxshi, tansiqroq taom pishirib berishni o'rniga ko'chada yeb o'tirgan narsalarimiz qara. Nima bo'pti? Buni ham bir gashti bor. Noshkurlik qilmang. Bu noshkurlik emas. Lekin ahvolimni qara. Bir emas, ikkita xotinim bor, lekin men ko'chadan narsa yeb yuribman. Bo'ldi, men unaqa demoqchi emasdim, uzr. Darrov jahli chiqmasin endi. Yo'q, uzr so'rash shart emas. Rostdan ham ikkita xotiningiz bor-ku. Bo'ldi, go'zal, arazlavermagin. Arazlamayapman. Lekin ba'zida qo'rqib ketaman. Qachondir yana taqdir majbur qilib mendan ketishingizga to'g'ri kelsa-chi? Yo'q, go'zal, endi unday bo'lmaydi. Bo'lsa-chi? Bo'lmaydi. Agar bo'lgan taqdirda ham men sendan voz kechmayman. O'lsam o'lamanki, endi hech qachon qo'yib yubormayman. Go'zal, men senga va'da beraman. Ikkinchi marta mendan voz kechishingiz bekorga aytishmas ekan. Birinchi xiyonatni kechirdingmi, ikkinchisiga tayyor turdim. Endi hech qachon ishonmayman. Go'zal? Xudoga shukr, shu yerda ekansan. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Dadajon. Ha, qizim, nima bo'ldi? Gulnora? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz, qizim? Yaxshi, rahmat. Uyda kimdir bormi? Kim kerak edi sizga, xola? Aytavering. Sen kimsan o'zi? Men shu uyda yashayman. O'zingiz kimsiz?
Gulnora. Voy. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tuzomisan? Rahmat. Nima qilyotding? Hech nima. Bolam uxlatayotgandim. Biror bir yumushingiz bormi ayjon? Ha. Nima qilay ayjon, aytavering. Aliga tez kiyimlaringni kiyib chiqqin, ish bor. Hozirmi? Ha, hoziroq. Bo'la qol, tez. Tinchlikmi doijon yoki u yoqqa borishimiz kerakmi? Menga qara, sen tezroq kiyinib chiqqin, keyin aytaman senga, xo'pmi? Tezroq bo'l. Xo'p. Aliga hozir kiyinib chiqaman. To'xtagin. Ha. Mayli, kiyinib chiqur. Xo'p, hozir kiyinib chiqaman. Hozir. Tasodifni qara. Kim o'ylabdi deysan, aynan seni oldinga tushib qolaman deb. Men buni tasodif deb o'ylamayman. Qo'rqayapsan-a? Bunaqa masligini juda ham yaxshi bilasan. Nima jinnixona joningga tegdimi? Jonga tegdi. Bu yer juda ham zerikarli. Aslida bu yerni ham jinnixonadan farqi yo'q. Adashasan. Bu yerda telbalar bo'lmagan shu paytgacha. Mana bugun sen kelding. Nima? Unda g'olib ekaning kimsan? Hech narsadan hech narsa yo'q, bir-biringni qamab. Ahmoqqa o'xshab yuribsan. Biz tez orada qaytib chiqamiz. Lekin sen-chi? Ha? Sen. Sen bir umr shu yerda qolib ketadigandeksan. Chiqib ketamiz deysanmi? Ishon. G'olibam. Sen ham. Bu yerdan tirik chiqib keta olmaysanlar. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Keldingmi? O'tirchi bu yoqqa. Tinchlikmi dadajon? Oyijonim xavotirlik ko'rindilar. Qizim, mana shu paytgacha seni bilan Alisherni o'rtalaringa tushkim kelmadi. Uni hattoki qamatib yuborganingda ham senga biroz gapirmadim, bilasan. Lekin endi sendan bitta iltimosim bor. Alisherni ozodlikka chiqar. Dadajon, iltimos, meni qiynamang. Axir bu meni qo'limda emasligini siz yaxshi bilasiz-ku. Aynan seni qo'lingda. Shunchaki sen vaziyatni chigallashtiryapsan. Unaqa demang. Men hayotimizni to'g'ri yo'lga qaytarmoqchiman, xolos. O'zingiz ham bilasiz-ku. Alisher akam go'zalga uylanishlarini xohlamagandingiz. Yoki men adashyapmanmi, dadajon? Bir gap aytaym senga. Alisherni kimga uylanishi, qanday yashashi menga hozir umuman qiziq emas. Menga o'g'lim kerak, tushun axir. Uning sog'lig'i kerak. Bilasanmi nima bo'pti? Bugun uni oldiga temirni ko'chirishdi. Bu degani nima ekanligini bir ko'zi oldinga keltirib ko'ryapsanmi? O'g'limni joni mana endi xavf ostida qoldi. Men g'olibdan unchalik darajada qo'rqayotganim yo'q. Gulnora, Temur odam emas, odam emas, bilasanmi? G'ir telbani o'zi. Ya o'ylab ham o'tirmasdan oldidan chiqqanini o'ldirib tashlayveradi. Senga o'g'lim kerakmi, kerak emasmi o'zi aytchi? Gulnora, bilib qo'y. Seni mana bu yerga kirib chiqib yurishingni birgina sabab bor, xolos. Chunki men seni kelinim deb emas, yolg'izgina ukajonimni, jigarimni qizi, ya'ni o'z qizim deb harakat qildim shu paytgacha. Bolam, qabrdagi otangni ham, bu yerdagi otangni ham qon qaqshatmagin, tushungin. Aytganimni qil. Agar shunda ham Alisherni qamoqdan chiqarmasang,
Ben senden razı masman. Hiç kaçar razı bulmayım ben. Dedecan, ona kadim en iltimas. Kildiğimi Gülnara. Kani kettik. Dedesi? Nima bo'ldi? Bora veringlar. Men bunga aytadiganimni aytib bo'ldim. Boshqa gapim yo'q. Ha, qayerga boramiz o'jon? Yuror. Senlar bilan gaplashib olishim kerak. Mayli dadasi, yur. Xullas. O'g'li bo'ladimi? Men olamanmi? Lekin bu yerda yutqazadigan odam bitta. U ham bo'lsa sensan. Lekin tirik qolgan odam hech qachon yutqazmaydi. Tiriklikdan ma'no yo'q. Sanam g'olibniki bo'lgan. Aslida gap g'olib yoki menda emasdi. Gap senda. Sen shunchalik darajada jirkanch odamsanki, nafaqat biz, hattoki sanam seni yuzingni ham ko'rishni istamagan. Sen nima qilyapsan? Aybni boshqalardan qidiryapsan. Gap faqat sanamda emas. Men hozir bu yerga sen dadangni deb tushib qoldim. Bilasanmi shuni? Men senga teginmasam ham, meni tinch qo'ymayapsizlar oilaviy. Men chidadim. Shuncha payt chidadim. Hech kimga tekkanim yo'q, na g'olibga, na senga. Bichoq borib suyakkacha qadaldi. Ko'ramiz. Mana bu qo'lchalaringdan nima ish kelarkan? Bir gap aytaymi? Biz juda uzoq gaplashdik. Qani ke o'zimga. Oyi, men ketayman. Qayerga? Qayoqqa bo'lardi, ishga? Nimaga? Bugun uyda o'tirganingga men ishga bormaysan deb o'ylovdim. Oyi, borib kelay, uyda siqilib o'tirolmayman. Xudoga shukr, ey o'g'lim. Sen ancha tushkunlikka tushib qolding deb o'ylovdim. Oyi, o'zimni unutganni o'zim bilaman. Hozir chalg'imasam to'g'risi, biror narsa bo'lib qolishi aniq. Ishqilib, go'zalni debmasmi? Faqat bolangga achinayotgan bo'g'imda. Ha, xuddi shunday. Xavotir olmang. Mendan endi hatto uni ismini ham eshitmaysiz. Yaxshi. Unda borib Maryam bilan gaplash. Nimani gaplashim? O'zi, o'zingni telbalikka solma, o'g'lim. Ko'rinib turibdi. Uni senda ko'ngli bor. Oyi, qo'ysangchi bu gaplarni. Men jiddiy aytyapman. Boshida aytganimni qilmasdan yurding. Bir marta meni ham gaplarimni o'ylab ko'rgin. U shunchaki seni. Biz do'stmiz xolos. O'zingni aldama. Erkak kishi bilan ayol kishi hech qachon do'st bo'lmaydi. Senga faqat bir gap aytaman. Sen sevganing bilan, seni sevadigan odam bilan baxtli bo'lishga imkoniyating ko'proq bo'ladi. Bu gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Yosh bo'lamassan-ku, kap-katta odamsan. Birovni ortidan yugurib yuradigan yoshdan o'tib ketding. Tezroq uylanib, farzand ko'rib, hayotingni yo'lga qo'yishing kerak. Bo'pti, o'g'lim. Bora qol. Yaxshi borib kel. Xo'p. Aka, akajon, shoshmang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Namuncha kech qolmasiz? Kecha kech uxlaganman. Nimaga? Nimaga bo'lardi, singlim? Singlim ko'chada yurgandi. Xotira olib uxlolmadim. Men kecha darrov uyga qaytdim, aka. Qaytding,
lekin kech qaytding. Kechgacha bu qiz nima qilib yurgan ekan deb uxlamadim. Nima qilsangiz men aybdorman aka hammasiga. Maryam, men hazillashmayapman. Qayerda eding? Aytdim aka. Dugonalarim bilan uchrashimni bilardingiz-ku. Dugonalaring bilan hech bunaqa kech yurmagansan. Kecha biroz ushlanib qoldim-da aka. Maryam, sen juda ham tartibli, intizomli qizsan. Sen kun tartibingni hatto necha daqiqa tushlik qilishni ham yozib borasan. Reja bilan ish qiladigan qiz eding. Lekin oxirgi paytlar juda ham o'zgarib ketyapsan. Seni tanimay qolyapman. Lekin bu ishga ta'sir qilmayapti-ku aka. Gap ishda emas, Maryam. Men sendan xavotir olyapman. Xavotir olmang aka. Hammasi yaxshi joyida. Undan ko'ra yuring. Men bir ikkita hujjatlarga tushunmadim. Ushlarni tushuntirib bering. Yur. Mayli. Tez, tez, tez. Qo'y var. Qo'y var, nima qilyapsan? Alo, yo'qingni. Yana janjalmi? Yur orlinda. Yur, yur deb. Hey, bola. Sen shunaqa soppa yib yuraversanmi? Nima qilishim kerak, oyi? Eng avvalambor o'zing uylanishing kerak. Keyingi masala esa Temurni ham bu uyga xotini bilan olib kelib, bolasi bilan shu yerda yashash kerak. Men ham xizmatini ko'rib rohatlanib yashagim keladi meni ham. Xudo xolisa oyijon albatta ko'rasiz. Ey, tinchlikmi o'g'lim? Juda boshqachasan. Nimaga unday emas? Xuddi shunday. Avvallari uylanish haqida gap ochsam, darrov inkor qilib o'zingni olib qochardi. Bugun esa tirjayib qolding. U bu kimni topdingmi? Hech kimni topganim yo'q. Nima tirjaysan? A, kulib ham bo'lmaydimi endi, oyi? A, gapingizga kuldim, oyi. Hey, men hazillashmayapman. Tezroq bir qizni topib, yaxshi qizni topib, uylan. Shundaymi? Xo'p, oyi, harakat qilaman dedim-ku. Men qara. Endi senga jiddiy savolim bor, bolam. Quloqim sizda, so'rayvering. Ukang qayerda? Ukam qayerdaligini o'zingiz yaxshi bilasiz-ku, oyi. Yo, sen meni aldayapsan, bola. Otinov kuni sanam ham aldadi. Ham Timur haqida gapirsam, ko'zlaringda qanaqadir xavotir paydo bo'ldi. Ne qara o'g'lim. O'g'lim, ish qilib, ukang qamalib netib, yoki janjal qilaverib, mayib bo'lib qolmadimi? To'g'risini ayt. Nima indamaysan, gapir. Meni o'ldirasan-ku sen. Gapir. Shayton isidan, nafs o'sidan qocholmay qolgan jayron. Kadri tökülgen, bugün keçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namus sizlerge, yalgan mı namus, taşlep getirgen ey kadri tökülgen.